Hormang, nima qilyapsiz? Ha, teshyapmiz. Направляющий perforatorni qottiryapsiz. Ha, shunaqa. Tashlang buni endi, men sizga zo'r narsa olib keldim. Nima ekan? Foydalanib ko'rasizmi ishlatib? Mayli, qani. Bu to'yi batareykali газовый ballonda ishlaydi. Bu oksiprob. Bu ham xuddi shunaqa vazifa bajaradi. Faqat narxida разница qiladi. Mana, tayyor, Nuriddin aka. Mana shu profil qotirish kerakmi? Ha. Qo'yavering, bo'ldi. Nuriddin aka, bu ikkinchisi endi. Bundan bitta foydalanib ko'ring. Bu minutiga 60 ta otadi. Bunisi 45 ta otadi. Nima deysiz? O'zingizni o'zifingiz perforatordan bu удобный mi yo perforatormi? Juda ancha удоб, ancha tezroq ishimiz bo'lar ekan. Zo'r ekan. Xullas, o'rtoqlar, foydalansanglar bo'ladi. Ikkala apparatimizni, pistoletimizni garantiya servislari bor. 1 yil garantiya, 1 yil kafolati bor, xullas.